Salom, hurmatli obunachilarimiz. To'g'ri, kech yaqtiliq. Hozir mana nedamiz? Cho'manay rayonida. Akamiz mashina kiltini yo'qotib olibdi. Xorazmda брат lar ekan. 4 kundan to'g'rirog'i. Hozir mana mashinada yoqdik. Полный утеря ключ qilib. Kiltimiz mana bunday kilt osib berdik. Açışı iyi bagaj. Bagajda mashina eshitildi. Xudo xohlasa hozir yana bir запасной kiltimiz сразу yozib berib ketamiz. Kilt muammosi bo'yicha xabarlashaverasizlar. Yuqorida nomer qoldiramiz. Iloji boricha kiltlaringizni yo'qotmanglar. Salom, hurmatli obunachilarimiz. To'g'riroq kech yaqtiliq. Hozir mana nedamiz? Cho'manay rayonida. Akamiz mashina kiltini yo'qotib olibdi. Xorazmda брат lar ekan. 4 kundan to'g'rirog'i. Hozir mana mashinada yoqdik. Полный утеря ключ qilib. Kiltimiz mana bunday kilt osib berdik. Açışı iyi bagaj. Bagajda mashina eshitildi. Xudo xohlasa hozir yana bir запасной kiltimiz сразу yozib berib ketamiz. Kilt muammosi bo'yicha xabarlashaverasizlar. Yuqorida nomer qoldiramiz. Iloji boricha kiltlaringizni yo'qotmanglar.